Assalamu alaikum. Ekran aldaki şarkı Türkistanlık aziz kırındaşlar. Dünya Uygur Kurultayı tarafından Germaniyanın München şehri tasdiqlangan To'g'ri televiziyasining bugungi naqbaydan suhbat programmasiga xush keldinglar. Men Parat Yurunqash, oldi bilan hammanglarni yurakdan salomlayman. Mushu vaqtinglar xayrli bo'lsin. Aziz qarindoshlar, bugungi suhbatimizning asosiy mazmuni mustabid kommunist Xitoy hokimiyatiningki organ atkazchiligida, ya'ni organ o'g'irlash jinoyatida Uyg'urlarning ziyonkashlikka uchrash ahvoli qaysi darajada, bu temani tushunadigan asosda suhbat olib boramiz va bugungi bu suhbatimizga balkim ko'pinchalarga tunish nihoyat qimmatli ikki aziz mehmonimizni taklif qildik. Mana bu apandim Qarmay Kivaga apandim Amerikalik jurnalist, tadqiqotchi va yozuvchi İhsan Gatman apandim bo'ladi. O'zi Amerikalik va uzun yillardan buyon Angliyada faoliyat olib boryapti. İjtimoiy tarmoqlardan chet el matbuotlardan ko'rgan bo'lishingiz kerak. Xitoyningki organ atkazchiligi munosabatida, ya'ni Uyg'urlarningki Xitoyning organ atkazchiligida ziyonkashlikka uchrash ahvolini har zaman xalqaro munbarlarda izchil turda ta'kidlab kelgan Uyg'ur xalqining samimiy, sodiq do'stlarining biri va mush fursatdan foydalanib turib bu İhsan Gatman efendimge bütün Şarkı Türkistan halkından namıdın alaydı. Rahmet aytıman, programımıza hoş geldiniz. On behalf of all Uyghur people, thank you. Welcome you here. Hoş, qarindoshlar, men bu yerda İhsan Gatman efendim qisqacha bir tanishtirib o'tay. İhsan Gatman efendim o'sha uzun yillardan buyon maxsus Xitoyningki organ atkazchiligi haqida bu jihatda bo'lgan jinoiy qilmishlar haqida tadqiqot olib borgan birisi 2006 yildan buyon hozirgacha izchil turda va o'ziningki bu yerda Xitoyningki organ atkazchilik jinoiy qilmishlari va bu yerda Uyg'urlarning ziyonkashlikka uchrash ahvoli nima o'z ichiga olgan qirg'inchilik, ya'ni Tusha degan qirg'inchilik degan bir kitobni e'lon qilgan o'zi 2014-yili va bu kitobni cho'ng xalqaro cho'ng ta'sir qo'zg'adi, g'ulg'ula qo'zg'adi. Buning ichida nurg'un shu organ atkazchilik, Xitoyning organ atkazchiligi jinoiy qilmishlarida ziyonkashlikka uchragan Uyg'urlarningki materiallari, shohidlarningki ahvollari bu kitobga kirgizilgan aziz qarindoshlar. Undan boshqa hozirgacha İhsan Gatman efendim ve bizdeki Dünya Uygur Kurultayı Sayya Ekologiya Komitetininki müdiri Doktor Enver To'xta efendim bilan birga bo'la Avustraliyani markaz qilgan xalqaro Xitoyningki organ atkazchiligini to'sish tadqiqot markazini qurgan va bu markazda bizningki Enver To'xta qarindishimiz bilan birlikda hamkorlashib ish olib beryapti. Enver To'xta efendimni ko'pincha Tunisda, o'zi Londonda doktor Enver To'xta efendim aytib o'tgandek uzun yillardan buyon Xitoyning atom sinoqlarida Uyg'urlarning ziyonkashlikka uchrash ahvoli va shundaqla keyingi uzun yillardan buyon yana davomli bu İhsan Gatman efendim bilan organ atkazchiligida Uyg'urlarning ziyonkashlikka uchrash ahvolini bu yerda xalqaro jamoatchilikka anglatish, tuyg'uzish uchun izchil turda tirishchilik ko'rsatib kelgan bizningki vatanparvar ziyolilarimizdan biri. Xo'sh, Enver To'xta efendim, avval sizdan boshlaydi. Sizningki hurmatli bu İhsan Gatman efendim bilan bo'lgan hamkorligingiz, tunishishingiz qachon boshlangan va hamkorlik qaysi shaklda ketyapti hozir? Rahmat. Men 2009-yili o'sha Angliyada parlamentda bir kitob tunishtirish bir yig'in bo'lgan. Shu chog'da İhsan Gatman shu chog'da endi yana bir kitob batdi. David Kilger Kanadalik David Matachkis yazgan bir davlatning organi degan bir kitob bor. Shu kitobni shu yerda bu tunishtirgan. Shu kitobni tunishtirib bo'lib oxiri deganda shu birinchi qo'lliq materialni, birinchi qo'lliq isbotni olish uchun nihoyat qiyin ahvolda biz degan chog'da men qo'limni ko'tarib men degandim. Men shu chog'da tasabbiyimda shada bo'lib qolganda shu yaqinda aşığında. Şunlarla ben müşnak arışıp qalğanda, müşnak bolğanda desem ular yaran qılıb voy dep şu jaranda sözlep edim. Şunu deyaqqa, şunu dekin biz mana 10 yıl oldu. Şu işni şu to'xtamasdan ish qilib bo'lmagan yerimiz qolmadi. Shu akıvatımız neticede mesela şu 2 hafta burun, 3 hafta burun Angliyada bir xalq sot oldu. Xalqarалық xalq sot. Bu sotda
бұрынғы Югославиянікі Милосовичінде соттаған Англиянікі бір сотчы бар. Джеффри Найс deydigan. Urush jinoyatchilarini sotlaydigan jinoyatchilar. Shu adamning yetakchiligida bir xalq soti bo'ldi. People's Court deydi uni. China Tribunal deb uni aqil ismi. Shuning natijasida ham bu sot hukm chiqadi. Hukmda Xitoy hukumatini Xitoyda bo'layotgan shu tijorat, o'g'irlash tijorat, yo'q, organ o'g'irlash, organ tijoratiga yo'l qo'yganligini va hamkorlashganligini uchun nima gunohkor deydi, jinoyatchi shunda hukmni chiqadi. Rasmiy sotlab, ya'ni hukm chiqadi, ya'ni Xitoy hukm chiqadi. Shuning hamda u bizniki shu 10 yildan beri shu qatqan ishlarimizniki bir natijasi bo'ldi. Natijasi Rasmiy e'tirof qilindi, ya'ni Xitoyninki bu organ o'g'irlash jinoyatini sodir qilganligi rasmiy xalqaro sud tarafidan e'tirof qilindi va hukm berildi degan. Albatta bu mislarni uzr tilishchiligini bilan. Endi bu yerda hurmatli Esan Gatman efendim shuni so'ramoqchi, biz uzun yilning ya'ni shu ishni tadqiq qilyotgan organ etkazchiligi masalasini Xitoyning bu organ etkazchiligida Xitoyning organ o'g'irlash jinoyati Uyg'urlarning ziyonkashlik uchrash ahvoli haqida to'plagan ma'lumot qanday? Uyg'urlarning ziyonkashlik uchrash ahvoli qanday? First of all, thank you very much for what you have done for the humanity and for your investigation. And now, could you tell us about during your investigation, what did you find about this Uyghur victims? Very little, because the regional investigation I did in this book, which came out in 2014, was mainly based around Falun Gong. Dastlabki 2014 shu kitob degan chanda o'chadagi tekshirgan chanda az chiqqan. Asosiy shu Falun Gongchilarnikidan kelgan. However, it is also true that I was the first investigator to go out and specifically look at the Uyghur case. Man bo'lsam shu investigatorning deytini Teochayondaydi. Tekshiruvchi tadqiqotchi. Tadqiqotchi emas, tekshiruvchi. O tadqiqotchini Yanjuyondaydi. Tekshiruvchi. Men birinchi tekshiruvchi bo'lib, shu Uyg'urlarning ahvoliga qo'limni sungan adam birinchisi men deydi. Qachon boshlagan? When did you start to look into Uyghur's case? I believe that was about 2009, 2010. 2009-2010. It was, and it was before we knew each other. And I went to Rabia Kadir, and who I knew because I testified with her at Congress. Ben bu Uygurlarnikini kirişimde men ular tanıştım buldur. Şu çadırda Rabia Kadir hanımni ziyaret qildaydi. And I asked her, "Do you have any leads on this?" And she gave me about six leads, about 6 people I could talk to. Siz mush to'g'risida azroq ma'lumot bilamsiz deb so'rasam men 6 uchirmagan. Now, some of those people I couldn't find, but most of them I did. Ba'zilarini topamadim ama ko'pinchisi bilan kurashdim. And those led to other people. And what I found was a picture. Ular tag'indimi ko'p uchurlarni yetishtirdi damda. The picture was that East Turkestan is China's laboratory. Aslında bir image, picture, surat, resim tug'ildi da. Onun da Sharq Turkiston Xitoy hukumatiniki Adam laboratoriyasi sinaq qilish. Odamning badnini sinaq qilish. Adamda dara yo har qanday narsani Adamda sinaq qilish markaziga aylanib qolgan o'rniga butun Sharq Turkiston. So we knew, anyone who was really looking at the evidence knew that Falun Gong had been harvested. There was no question about this point.
Biz bilimiz har qanday bir qo'pim shu organ tijarati deb desa cho'qim Falun Gong deb chiqadi. And we even knew that they were being live organ harvested. That is, they were being killed to order, and their organs taken out while the heart was still beating. Onu mu bilimiz bila organ algan çağda o adam tıkız hayat. But we didn't know where this came from. Ama biz bulanın nereden kıvatqılığını bilmegen. And the best evidence that I could find was these specific techniques that are now used began in 1994 in East Turkestan. Bunu meniki tecrübemde şu teknikni dastlab ishlagan joyda 1994-yili Sharq Turkistondan boshlagan. O'sha organ ililish operatsiyasiniki nimasini deysiz ku halkı başlagan vaqtida sınaqni. Buniki degende teknik. Aşı teknikni aşadan başlagan organ ötkeş teknikasini sınaq tariqasida. Aşadan sakın buldu. So 1994, first live organ harvesting. 1995, you would participate in live organ harvesting. 1997, Gulce incident. 1997, first political prisoner harvested for their organs. 94-yili taslimda boshlagan 95-yili sen alışıp kaldım ben. 97-yili Gulce vakası oldu. O çağda siyasi cinayetçiler içi kirdi. O siyasi cinayetçilerin de içi şulardan organ alışını başladı. 1998, first political cadres, Chinese Communist Party cadres, arrive in Urumqi to receive organs from political prisoners. 1998. Well, late 1997 to 1998. Yeah. 98 yıllar. I'm sorry. Yeah, that's right. 1997 to 1998 is this period. I'm sorry. Ama 1997-1998 muşu ceralarda Xitay'niki muşu kadrları ular muşu Şarkı Türkistan'da kilip nime organ götkeşke. Mənsətdələr, əməldələr, orqanğa ihtiyacı oğullar. Kilib ayak bilib, Uyğurların orqanını özüge sağızıb. Şu çağda başlayan. So this is the beginning. This is the genesis of a whole story. And the next book, the idea is to bring this all up to date, because we believe that the Uyghurs are becoming the main victims. Bularniki hamda mashayikchilik bu bir hamma ishniki boshlang'ichi hamda. Ma kitobdan ashaychilik bo'ladi. Hamda biz hozir shu qatnashimizda buniki 3-kitap. Bu kitobda hamda buniki konkret bir nimsa qaraymiz. Ispatamda evidence alqi. Dalil isbatı, mesela doktorxana qayerda? Qanchalik yuğanlıqda, qanchalik bölüm var, qanchalik karatu var, organ operatsiyasini ayda qanchalik qilalaydi, türmü qayerda, o'lgan odamni kunda ko'ydirda ya qayerda, ko'mida ya qayerda. Bularning hammasini tekshirib chiqib, bularni bir bukanlashtiramiz deb. Hazırca bu İsan Gatman efendimiz məxsus Xitayning organ yutkaş cinayet qilmishdir haqida ko'p maqolalar e'lon qildi da endi hozirgacha. Bu e'lon qilgan maqolalarning ichida maxsus Uyg'urlar haqida e'lon qilingan bormi hozirgacha e'lon qilgan maqolalarning ichida? You have presented many reports. Is there any specialized on Uyghurs report? This report was the only one which specialized on Uyghurs. To this day, even our 2016 report did not include enough information on hospitals in Xinjiang province, Gansu, Qinghai. Okay, so I apologize for that. Muşu kitapni putkazgan geçlik, muşu kitapni ichida Uyg'urlar to'g'risida ma'lumot bor. 2016da bir
Bunu ақыден ен бір рапор тəyərğan 700 bətlік. Onun içində Uyghur rayonundakı hər qanday məlumat yox. May I add something about that? One of the things that's taken us by surprise, I think, in this whole field, anybody who's been, and it's a larger field now, we have a lot of people looking at this organ harvesting issue in the world. What's taken us by surprise is the speed. The Chinese Communist Party authorities have moved so fast. 2015, surveillance all over East Turkestan. 2016, camps growing up, especially in selective regions. 2015'te bütün Şarkı Türkistan'a nimi yayılıp ketken kamera bulun kuşkattı kamera. 2016'da nimi başlandı ya o kamp lager başlandı. 2017, all of the Uyghur population is blood tested. 2017'de bütün Uyghur halkını kanını teşhirdi. DNA cheek swabs too. All of this can be used for tissue matching for organs. Bulan hemsini şu organ aldığın adamın bilen bununki kan nesinde seliştirişka şekil bulur. And in 2018, the camps explode in growth. Just explode. 2018'de aynı zaman bu kamp partlaş şekilde köpüp gitti. With Falun Gong, it was possible to look at it because it was the whole country, so there was ways to get at the information. It's much harder with East Turkestan because it's isolated. Falun Gong'la bununla kargaçanıma şu Xitay'ın bir devlet şekillenmesini nasıl karaydı ama məlumatla Şarkı Türkistan'dan ekildiğini yok çünkü Şarkı Türkistan'a ayrım bir doğuluydu nasıl Қатты қамал қылынған немелер қылынған ұшырларын шықшы тәспәк çıkmayız. Мәсәлән, bu мәсәлән 2016 başlап bu жаза лагерлер мәсьәлесе чыкты. Yani миллионлыгын уйгырлар жаза лагерлердә. Уларныңки қаны тәкъшүрилде, динасы тәкъшүрилде. Оныңдәкен бу yerdə мәсәлән үткән сезнең шу немен bir программада отырып калган. Хәзер мәсәлән ишкер өлкәләрдә 500 мыңдан 1 миллион kadar Uyg'urninki Xitoyning ishkir o'lkalardagi jazo lagerlariga yetkazganligi va bularninki ishkir o'lkaga yetkazishlik asosiy maqsadini shu organ yetkash ishi uchun qulaylik saqlash Xitoy hukumatiniki. Qulaylik saqlash uchun ularning yetkazganligiga oid ba'zi uchurlarning borligini aytdingiz. Bu vaqtda bir tadqiqot bormi, hurmatli Isan Gatma efendimning? During his last interview to me, I had mentioned that the transferring the inmate into Chinese in a Chinese city, which makes them easy for them to transport organs because they will be closer to the organ transplantation center. And he's asking you that. Do you have any information on this? Do you agree that the transportation of large number of Uyghur prisoners or inmates into Chinese city, which was to what extent it was initiated by the organ harvesting? Well, I can't say for sure, but I can say that it seems obvious to me that there were two reasons for that. Two fairly common sense reasons. One is in October last year, 2018, the drumbeat in the world on this issue had become very, very strong. Anybody who looked at the web could see the pictures of the camps growing very quickly across their screens. So part of this was a pressure relief. Okay, let's calm this. The CCP looks at this and says, let's calm this down a little bit.
get rid of some of the overcrowding, so we can bring the press in, they can show their cameras, you see everybody's got some place to sleep, it's okay. Belkim bu bek tuşup ketkenler yerlerdigini azrap boştaylı bir kısımdan elip yürkep muhbirlan ekip olar köştüp. But the other reason is obviously organ harvesting. İkinci sebebi enek şu organın elişkan kolaylık yaratış. The big hospitals that cater to the Western foreign organ tourists, we know what they are. They're, you know, Tianjin Central Hospital, Changshan, Shanghai, Beijing 309, Beijing 309, Shanghai'de, Beijing'de. Orga ötkeş yukarı teknikler doktor kaldı. Bu deslepti kurulgan merkezde. Şula başlaganda. This is where a German organ tourist will pay, you know, $150,000 US for a mesela eğer bir Germanlık bir Alman dese ona 150.000 euro sorar etkende. Japanese organ tourist will pay $250,000. Japonlar bassa 250.000 sorar etken. You know. Dolar. Taiwanese will pay like $90,000, $80,000. Tayvanlıklar 90.000 atrapıda. Xitaylar özü 30.000 atrapıda. Aslında Xitaylar özü azam oldu. So it's worth the risk. For the CCP, this is worth the risk to move some of the organs closer to the source to make it easier. Yeah. Bunu Xitay hükümeti üçün bunu kılışka bununki worth risk degan gap arziydi. Ular üçün bunundan kelgan foydasiga qaragancha bular ashna eklesh bular üçün arziydi. But at the same time, both me and Enver have looked at the organ transport lanes appearing in the airport. So we already had a Urumqi, now we have Kashgar, and one just came out. Right? Yeah. That's right. Yeah. So we now have 3. Yani aynı zamanda biz ikimiz Müslüman nasıl dikkat kılmamız için hazır mesela 3 tane resim var. Aşı aeroportda yerdə sızıb qoyğan organlarının tız ötüdüğən yolda. Atlas'ta var mı şu an? 3 baş resim var, 3 oxşamaydıgan. Ürümçinin, Qashqarning və Şinin degan bir şəhəri var. Şəhəri. Şu yerdə mi birisi var? Orga ötkədigan, orga operatsiya qilganlar ötüdüğən yol. To'g'ri. Mesela hozir bir narsaga hayron qilyapman. Mesela bu insonlarningki organni majbur o'g'irlab ilish va hamda insoniyat uchun cho'ng bir jinoyat hamda bu. Ig'ir bir jinoyat. Ammo mana shunday ba'zi dalil isbotlar bor. Bu vaqtda ilmiy tadqiqot maqolalarim e'lon qilindi. Bunda bir sharoit hozir mesela jazolarlar masalasi chiqadiki, BDT bo'lsin, Yevropa parlamenti bo'lsin, Yevropa ittifoqi, Amerika kongresi, Senato, hatto bir qancha kun burun ana Trump'mi Ilham To'qning qizi bilan kurashdi, Nancy Pelosi maxsus shu Xitoyni ayblab ig'ir so'z qildi, cho'ng bo'lgan jazolashadi. Ammo bu organ Xitoyninki bu organ o'g'irlash jinoiy qilmishlari haqida hech bir sado yo'q. Buning sababi nima endi? Yeterli dalil isbot yo'qmi? Look, nowadays that report and investigations, documentaries reporting about this issue, it is exploding everywhere. And then now this attention from UN, from EU, from US Congress, from many major countries and the major medias, and even this Trump and this Nancy Pelosi has condemned China about this. And a few days ago, the daughter of Ilham Tohti has been received by Trump. All this shows that kind level of support. But however, despite this, Chinese they didn't take any step back. This is because they are not paying a real price. The price China must pay is with the transplant doctors themselves. The Chinese medical system is a pillar industry of China. Xitayning bundoq bo'lishi chunki Xitoy
Çeterlikniki muşna kılışığı tığı ziynığı uçurmadı tığı. Bular tığı Xitayga eşkanda bir zenkeş eklamıdı. Bu organ ticareti Xitayniki tip ticaretinin içindeki nimesi deydi. Türüge. Asas türüge. Asas türüge de aşı trap turatkanlar. The Chinese transplant doctors are still going to Western conferences. They're still publishing in Western journals. They're still receiving training in Western universities. Mesela şu Xitay'daki şu organ ticaretinde xıvatkan doktorlar hazırgıçılık çeteldeki xalqaradaki yığınlar katılışalaydı, maqallar yazalaydı ve başka devletlerdeki doktorxanalarda annim qılalaydı, terbiye qılalaydı. All that has to stop. It's up to the political sphere to stop the medical sphere, to simply say you can't have any contact with these people anymore. Bunu xalqaradaki siyasi tuyğumu demde siyasi taraftan bir besim qilsa sen sizlarniki şu doktorlar bizniki tip sistem bilan aloqa qilolmaysizlar chunki sen manda ish qilyapsan deb qilolgan chog'da anigizdan Xitoylar agizdan vajan deydi. Hozir bunday bir imkon yo'q. Yo'q. Now the price to China then would be very high. Look, the transplant industry only makes about 20 billion a year. 20 billion dollars a year. 20 billion. I don't know how to say this in I don't either. 20 billion. Well, okay, don't worry about it. Milyonda yuqori chiqsin bo'ladi? Trillion. Milyonda yuqori chiqsin. Trillion bo'ldi. Trillionda yuqori chiqsa. Trillionda yuqori chiqsa shu billion bo'ldi. Billion, anasi 20 billion. 20 billion a year. The real money for China is in pharmaceuticals, drugs. Şu krema şu dolar demekçimi? Bileydim, şu organ ticareti Xitayniki şu tip taraftagi ticaretinin kirimiga 20 billion kirim akirdi. Ama asası 20 billion dolar. Billion dolar. Ama Xitaylar bu ticaretten pul topatqani u emas degan. Avu nimo? Darkashlik. Çünkü her bir adamın organını yırtqandan keyin bu ömür boyu dori iş kerak. O dar baqimmat. Anından çıqıldım. And the only way the only way the pharmaceutical system can succeed in China is if the Western medical world has confidence in them. And this needs to be shown that we have no confidence in your medical system. We don't believe you. We can't work with you. Çünkü bunda boğuşum garip taraftaki tip ticaret ve dar şirketleri Xitay bilan nayeti yaxshi hamkorlashishi bor. Zaten o garip devletlerle tibbi sağlam yakın bir münasebeti var. Şu organ operasyası deme imkanlık var mı bu garip dünyasında? Onu da bizim bevasite paketimiz yok. Vakti yok hazır. Şunlar to'xtagan chog'da hargizdan Xitoyga besim shakllantiroladi. Vajan degizalaydi. Hozir besim şu demokrat devletlerin tibbi sahası mesela tibbi cemiyetler var mesela. Tadqiqot cemiyetleri. Bular bu vaqtda bir Xitoyning şu organ o'g'irlash jinoyat qilmishlari haqida bir inkos qo'yaptimi bu ayblar yoki Xitoyning hozirgacha? Isn't there any condemnation from the West, like pharmaceutical company or national health system? What's their reaction to the China's problem? It takes a lot to move them, but the one most important thing that moves the medical system and medical opinion in the West is having the details. In other words, we need to see the details of what's going on. This cannot be, we need to know where every hospital is. We need to know where every highway, every road. We need to know how they connect to the camps. This is very important. Ultimately, that is the pressure point which the political and medical can come together. And it has in the past. Taiwan blocked its own.
They no longer have organ tourism to the mainland. Ularni endi harakatga selish uchun bizning ularga shu inchki rapor berishimiz. To'liq, dalil isbotliq. Ashna raporni bera olsa, chunki ular deydi biz mesela intervyular qarab, televizorlar qarab deydi bularni da'vatxon rasmiy olgan deydi. Qachon bir aniq bir rapor chiqqan chog'da masalan doktorxona man necha doktorxona masalan Urumchidagi ma doktorxonada operatsiya qilindi. Ayda qancha qilindi, yilda qancha. Lagerlar qayerda, turmalar qayerda, adam ko'ydirdan ya qayerda. Bularning orasidagi hamkorlashish qanday shaklda? Mushlarga nasib bir rapor qilingan chog'da anigizan bular cho'chuydi. Bular cho'chigan chog'da shularniki o'ziniki davlatdagi siyosatlar bilan birlashdi. Bu siyosat bilan birlashgan chog'da bu bir ta'sir ko'rsatadi. Misol Tayvan ashiga yetdi, chunki Tayvan çekildi. Ochiq oshkor çekildi. Ama yana yoshirim kiyotganlar bor. Ama ochiq oshkor sen diye basan sen jinoyatchi deb shaklda ayblaydi, sotlaydi. Mesela hozirgacha sizlarniki bu xalqaro Xitoydagi organ atkazchiligi to'xtatish markazinglar bor endi. Jamiyatlar sizmi a'zo, hurmatli İsengrat efendim a'zo. Bu jamiyatlarning bu jihatda bo'lgan tadqiqotlarning taraqqiyotida ilgirlash bormi? Buningdan keyin nimalar qaysi jihatni tadqiqot qilmoqchisizlar? What is your ETAG's next move? That's a good question. I believe that part of what we're doing is to take the tribunal a little further. That is, the tribunal will be coming out, the London China Tribunal. Yeah. I heard you mention it. Yes, I mentioned it. Yes, and so it's going to be coming out with a full report. My feeling is that we can use some of the things they say. They did find some very new information on the Uyghurs, particularly the Uyghur witnesses who came in, and most of them were remote, but some were in person, and were witnesses at the China Tribunal. Were very persuasive on precisely this point, that they are being given examinations that are solely aimed at their kidneys, liver, lungs, and heart. And so I think we'll be following a lot of those leads and pushing that very far. And I have one more thing to add. Now, bizning qilmoqchi bo'lganimiz shu yaqinda chiqqan hukmni uni texnik ham bir belli ko'tirish uni qanday qilish uchun qilamiz? Chunki shu sotga guvohchilik berganlarning ichida Uyg'urlar bor. Shu Uyg'urlarning bergan nimasida guvohnoma deydi. Shohidlar guvohligida yangi narsalar bayqaldida. Bu narsalar nimani anglablar, bu odamning shu böğrüğünü nişan kılıp bu adamını teşhiraptı. Doktorlar teşhiraptı deb mana bir xulosa chiqarib buldu. Shuningga qarta mushna shaklda bir tag'indan bir chunqurroq kirib buni qo'llab bilankan narsin bir tayyorlab chiqib agar qonun yo'lida bir nag'chilik qilalaymiz. İlmiy jihatdan buni aniqlab chiqish kerak ekanda, butun shu dalil isbot uni qilish kerak. Tibbiy jihatdan bo'lmasa, to'xtab gapting bilan. Xo'sh. You said yeah, so I said that. Look, the model we have here is the Soviet psychiatrists. Okay, in the Soviet Union, if you were a Soviet citizen and you disagreed with your government, you could be sent to a psychiatric hospital, mental hospital. Mesela medim burunqi Sovetlar mashna qilgan. Agar sen Sovet hukumatiniki ideologiyasiga qo'shilmasang, and you could be seni asranlarda o'tirgansa gapirib qo'ydi. And you would be tortured and you would be given terrible drugs and so forth. U yerda senga har xil dorilarni berib sinab qilish mumkin, har xil shaklda seni organni ilib olish mumkin, qiynash mumkin. And
we knew about this in the West, and so Soviets, American and Western psychiatrists all across the world, nobody would have any contact with Soviet psychiatrists whatsoever. Bulaşnak gibi de egzem garip taraftaki psikolojik doktorlar Sovet'teki şu doktorlar bilen alakasını üzgündü. No conferences, no papers, no joint drug. Tergizim etti, makalma yazısını kabul kılmaydı. No training. Ularım nakları nima training'deydi. Terbiyeleş kılmaydı, darımı sitmemaydı. And you could say, well, you know, and we denounced them. The World Psychiatric Association said this is, you know, denounced the Soviet Union for having these psychiatric centers year after year, every year, until the Cold War was over. Bu ne şu garip taraftaki doktorlar aslında degende sebette psikoloji şu annema Çinşim'in işindeydi sarılanlar. You could say, well, that was during the Cold War. Nervli keseler degende. Well, that was during the Cold War, okay. Ulan her yıl müşna işlerini kırandaki ulanı resmi taşıyor. But that's not true. I'm 60 years old. I remember the Vietnam War. It was divided America. It divided Europe. Okay? So the American and Western psychiatrists were very divided politically. But on this one issue, they agreed. Okay? No Soviet psychiatrists. Mesela garip taraftaki bu nergiseler doktorlarma bir-birisi bilen fikirleri birleşmeydi. Her xil fikirler buladı. O buludu onlar. Ama bu Sovet'ninki bu işe gelgençe hemmesi birleşti. So this is the model we have to follow today. No involvement. You can trade with China, but no involvement. Muş modelge biz erişimiz gerek. No surveillance equipment, no surveillance techniques to China, and no medical to China, no medical tests in China, no joint production of pharmaceuticals, no involvement with transportation. Xitaynikin civilian nasıl neydi adam kontrol kıldan kameranındaki tekniksin doğru ticaretlik kılmaz. Ulaniki adamların terbiye benmez, darı satmaz, birlikte darı icat kılmazlı muşlarını nasıl birlik kılalığında ne güzel biz biliriz. Ben bunun şunu eskiden düşen doğru. Ne için bu siyasi siyasetçilerin derhal bu vakit pozisyonları dayanmasının sebebi oldu bile şu tibbi sahanı, seyyar sahasını qayıl qilish kerak dalil isbotlar orqali va seyyar sohasidagi Xitoyniki tibbiy sohasidan bu alaqasini uzishni qo'lga keltirish kerak va bu orqali hukumatlarga, siyosatchilarga ta'sir ko'rsatib, siyosatchilar orqali anadagi Xitoyninki bu jinoiy qilmishlarga qarata inkas qaytarishni qo'lga keltirish bundaq bo'ldi. Xo'sh, oxirgi so'raydiganim shu, sizlarning vaqtingizni olmay, chunki hurmatli zo'r ko'rishda, hurmatli Isangat muhabbandimlar, bizningki hurmatli doktor Anvar To'xtimi Germaniyaga va boshqa davlatlarga maxsus mushahid ba'zi shohidlardan material to'plab kelib ekan. Vaqti biroz qiz. Oxirida so'raydiganim shu, endi hozir chet elda bir 1 millionga yaqin Uyg'ur yashayotdi. Bu qanday bir talab va chet eldagi Uyg'urlardan masalan sizlarninki bir o'tgan bir tekshirishni tadqiqotlar uchun qanday bir orzu talablar bor chet elda yashayotgan Uyg'urlarning? For our this project, what do you wish this Uyghur in the world to do for you, for us? How they can cooperate with us? If you are out there and you want to talk, eğer siyaset bolsanız, eğer sözleşmek olsanız, and you want to talk to us, and I understand if you worry you don't want to get your family in trouble, I think bizle alaka kılsınız buludu ama eğer ansırsınız, ailelikle bir tesirlenmek de ansırsınız. We respect your privacy. Biz onu hürmet kılmız. But we need your story. Ama sizinki hikayeniz bizge lazım. And I have never broken a trust on a story. Biz verdimizde turumuz. So if you want to be confidential, that's fine, but we need to hear what's happening out there. Mahbet durmasınız mı buludu ama sizin hikayeniz bizge muhtaç. Rahmetlik
Televizor kökçüler, sizlerle oldunlar, hürmetli İhsan Gatman efendimizin sözüne. Bularning kimi apparatga müştaqaqatlı Xitoyninki organ o'g'irlash jinoiy qilmishlarni fosh qilish jihatdan bularninki dalil isbotli materiallarga, shohidlarga, guvohlarga ehtiyoji bor. Shunga shu ekranda foydalanib turib, Gatman efendim shu chet elda yashayotgan qarindoshlarimizga bir chaqiriqni orzu tarafdan o'tirib qo'ydi va bu jihatdan jiddiy uchurlarga, materiallarga, guvohlarga, shohidlarga ehtiyoji bor ekan. Agarchi men bu jihatdan uchurim bor, ma'lumotim bor, men guvohlikni o'talayman degan qarindoshlarimiz bo'lsa, hozir İhsan Gatman efendim Angliyada hozir faoliyat olib turibdi. Bizning Anvar To'xta efendim bilan birga bevosita aloqalashsanlar bo'ladi yoki bo'lmasa Dunyo qurultiyininki sayya va ekologiya komiteti müdür doktor Anvar To'xtalar aloqalashsanlar bo'ldi va yoki Dunyo qurultiyi orqali aloqalashsanlar biz sizlarninki uchuringlarni, materiallarni biz hurmatli İhsan Gatman efendimga yetkazib berishga tirishamiz. Hurmatli İhsan Gatman efendim, hurmatli doktor Anvar To'xta efendim Atajurt'tan vaqtini chiqarib bugungi programmamizga qatnashib berganingiz uchun sizlarga tekrar rahmat aytaman. Rahmat. Hurmatli zo'rko'klar, shuning bilan bugungi Nahmaydan suhbat programmamiz mishada oxirlashdi. Kelar qatimli programmamizni ko'rishaylik. Ko'rish omon bo'ling, xayr qo'sh. Thank you.